Ötken zamanda bir Laylo ismli güzel kız bor ekan. Bu iki etkenden sonra takli tügli bir oylaga kelin bo'lib, eri, kaynota ve kaynonası bilan birga yaşay boshlabdi. Ammo Laylo bir qancha vaqt o'tganidan keyin kaynona bilan yaşash qiyin ekanligini anglay boshlabdi. Kaynona kelinning o'rtalaridan nizo chiqib, kundan kun kattalashib borardi. Urf odatlarimizga ko'ra bu yaxshi emasligi hammaga ma'lum. Kelin va qaynona janjallari butun mahallaga oshkor ovoza bo'libdi. Mojarolar shu darajada ko'payibdiki, hatto o'g'il ham, qaynota ham uyga kelmaslikka harakat qiladigan bo'lishibdi. Oiladan baraka va xotirjamlik ko'tarilibdi. Ortiq bunday yashab bo'lmasligini tushungan kelin otasining tabib do'stiga borib, unga dardini aytibdi. Keksa tabib unga bir dori tayyorlab beribdi va og'uni 3 oy davomida har kun qaynonasining ovqatiga oz-ozdan solish kerakligini aytibdi. Eri va qaynotasi undan shubhalanmasliklari uchun shu 3 oy davomida u qaynonasiga faqat yaxshi gapirib, yaxshi muomala qilishi lozimligini uqtiribdi. Kelin uyga kelib, tabibning aytgan ko'rsatmalarini amalga oshira boshlabdi. U har kuni shirin ovqatlar pishirar va qaynonasining kosasiga o'zginadan og'u solardi. Hech kim yomon shubhaga bormasin deb unga yaxshi muomalada, shirin so'zda bo'ldi. Kelinida bu yaxshi o'zgarishlarni sezgan qaynona vaqt o'tishi bilan unga mehribonlik bilan muomala qila boshladi. Endi oilada xotirjamlik hukm surardi. Endi kelin o'zini aybdor his qila boshlabdi. Qilgan ishlarga pushaymon bo'lar, bu janjallardan o'zining ham aybi bor bo'lganligini tushunib vijdoni qiynalardi. Shu hislar bilan u tabibning oldiga bordi. Tabibga adashganligini, qaynonasi yaxshi ayol ekanligini yu, o'zining aybdor ekanligini so'zladi va shu kunga qadar bergan og'uni zahrini kesish uchun dori tayyorlab berishini so'rab yolvordi. U endi qaynonasini o'lishini istamasdi. Keksa tabib bu ko'z yoshlar ichidagi juvonga boqar ekan, yuzlariga tabassum yo'rg'aladi. Bundan hayron bo'lgan kelin unga savol nazari bilan qarab turganda dedi. Qizim, senga berganlarim og'u emas, vitaminlar edi. U oz-ozdan bergan dorilaring qaynonamning kuchiga kuch qo'shdi, ammo zarar bermadi. Haqiqiy zahar esa bu sening aqlingda edi. Sen qaynonanga yaxshi muomala qilib boshlaganingda bu og'u kesildi va uning o'rnini muruvvat egalladi. Endi sen qaynonanga haqiqiy bir qiz bo'lding. Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.